O bir ümit yıldızı idi. Ölümden korkan adam fırsatını koldan vermeyi dedik. Fırsatını koldan vermeyi neymiş kılıdı o? İslam'a, Müslümanlığı payda toktuma işkili diye emredi o. Merhum Abdülhakim Xan Maxsum Acım 1963 yıl 4 ayının 16 günü Şarkı Türkistan'ın Qashqar vilayeti Qağılık nahiyesi Beşerik yezisi Büksünöy kentida marifetperver bir bağvan ailede dunyoga kelgan. Başlangıç ve o'ttir maktablarini o'z yurtida bitirgan. O'ttir maktabni bitirib bo'lgandan keyin 1980 yil Xitoyning atalmış islohot echivetish harakati bilan Sharqi Turkiston xalqiga bir oz nafas elish imkoni yaratilgandan keyin hayotining ko'p qismi qorong'u kamerlarda, ig'ir emgak maydonlarida o'tib, Rabbimizning inoyati bilan hayot qolgan atoqliq o'limalardan Xotan viloyatining Gumi nahiyasida turishliq Muhammad Xan Maxsum va Muhammad Axun Damollam qatorliq olimlarda ilm tahsil qilgan. Ondan 1984 yili Qag'iliqqa qaytib kelib, atoqliq diniy olim marhum Abdulhakim Xan Maxsum Acimning madrasasida ilm tahsil qilgan. Ustozi Abdulhakim Xan Maxsum Acimning mu alohida ko'ngil bilib tarbiyalashi va o'zining mu butun zihni bilan qitirqinib o'rganishi natijasida o'qishini muvaffaqiyatli tamomlab, xalq orasida 2 Abdulhakim Xan Maxsum degan unvoni bilan tanilgan. Marhum ustoz Abdulhakim Xan Maxsum Acim o'qishni tamomlagandan keyin Qag'iliqda o'zi madrasa ochib, Sharqi Turkistonning har qaysi joylaridan kelgan ilm suyar taliblarga diniy dars o'rgatgan. Ilmiy talanti va yiroqni ko'rarligi bilan xalqning cho'nqur hurmatiga sazovor bo'lgan. O'zining ilg'or fikrlik bir qancha saboqdosh va sabdoshlari bilan birlikda maslahatlashib, xalqning taqdiriga munosabatlik cho'ng intilishlarga qadam bosib, g'oya maqsadlarini o'ttirg'a qo'ygan va planlarni tuzib ijro qilishga boshlagan mezgilda buni sezib qolgan Xitoy ishg'olchi kuchlari qo'rqib ketib, madrasani taqib etgan. Marhum Maxsum Acim boshqa sabdoshlari bilan qo'shib tutqun qilingan va turmaga qamalgan. 1984 yildan 1990 yillargacha Sharqi Turkistonning har qaysi joylarida diniy ta'lim-tarbiya o'rganish engi ko'tarilib, xalqda uyg'unish davri yuqori pallaga ko'tarilgan shu davrlarda ishg'olchi Xitoy kommunist doiralari Sharqi Turkistonni qo'ldan chiqarib qo'yishdan qo'rqib, diniy besimlarni kuchaytirishga boshlagan. 1990 yili Barinda yuz bergan va Sharqi Turkiston xalqining eng cho'ng qarshilik ko'rsatish harakatlaridan birisi bo'lgan Barin inqilobiy harakati bostirilgandan keyin Xitoy kommunist tajovuzchilari Sharqi Turkistondagi zulm sistemlarini kuchaytirishga boshlagan. Barliq haqiqatparvar olim o'limalar ziyoli va taliblarni qaytadan tutqun qilishga, butun madraslarni taqab, o'quvchilarni tarqitib etishga yoki turmalarga tashlashga, hatto o'ltirishga boshlagan. Marhum Abdulhakim Xan Maxsum Acimmu ana shu jarayonda 1992 yili 7 oyda turmaga qamalib, 4 yilni qorong'u zindonda o'tkazgan. Keyin yurt cho'nglarining kuch chiqarishi bilan turmadan chiqqan. İşğalçı kuchlar tarafidan qaytadan tutish buyrug'i chiqarilib, yurtida turish imkoniyati qolmagan marhum Abdulhakim Xan Maxsum Acim Sharqi Turkistonning ozodligi yo'lida izlanish uchun boshqa bir davlatga hijrat qilishga majbur bo'lgan. Qirg'iziston, Qozog'iston, O'zbekiston va Pokiston qatorliq O'rta Osiyo davlatlarini aylanib, keyin 1997 yili Misrga kelib, Misrning poytaxti Qohirada bilim oshirish yo'liga atlangan. Bir tarafdan bilim oshirib, yana bir tarafdan Misrdagi o'quvchilarning yaxshi tarbiyalanishi uchun ko'rinarli xizmatlarni qilgan.
2000-yili Qohiradagi Islom institutiga kirib, 2002-yili o'qish bitirgandan keyin Qohira universiteti Darul Ulum fakultetida islom falsafasi bo'yicha magistrlikda o'qigan. 2003-yili Xitoy bilan Misr hukumatining munosabatining yiqilishib ketishi sababidan Xitoyning ziyonkashlik qilishidan andish qilib, Misrdan chiqib ketish qaroriga kelgan va Turkiyaga bir qancha qitim kelib, bu yerdagi sabdoshlari va saboqdoshlari bilan maslahatlashish natijasida xizmatga otlanish vaqtining kelganligini tushunib yetgan va 2005-yili ulug' Allohning irodasi bilan yerim asrdan beri nurg'unlagan muhojir Uyg'urlarning eng cho'ng panohgohi bo'lgan Turkiyaga ko'chib kelib yerlashib qolgan. Kech kunduz Sharqi Turkistonning Uyg'ur xalqining va islom dunyosining g'amida o't bo'lib yonadigan Mahsum Hojim Turkiyaga kelgandan keyin dunyoning har qaysi joylaridagi Sharqi Turkiston da'vosini qilayotgan Uyg'ur muhojirlar bilan hamda vatandan chiqib Turkiyaga kelib o'rinlashgan sabdoshlari bilan uchrashib, xizmat qilish to'g'risida maslahatlashidi va fikr almashtirdi. Marhum Mahsum Hojim Misr, Yaman, Pokiston va Saudiya Arabiston qatorliq islom ellarida ilm tahsil qilib, yurtlariga qaytalmay Istanbulga kelib o'ltiraqlashib qolgan qarindoshlarni bir yerga jam qilishning naqadar muhimligini ko'rib yetdi. Turkiyadagi tashkilotlarning xizmat doirasi va harakat imkoniyatlarining to'liq cheklik ekanligini ko'rgan Mahsum Hojim va sabdoshlari Turkiyada Sharq Turkiston da'vosini qaytadan jonlantirish, bu yerdagi Uyg'ur muhojirlarning masalalarini o'rtaq hal qilish, ularni to'g'ri bir fikr ostida harakat qilishga yetaklash uchun bir tashkilot qurishning naqadar muhimligini to'nib yetdi. Atrofidagilar bilan kengashish natijasida 2006-yili Istanbulda yangicha xizmat ruhiga ega qobiliyatli kishilarni tanlab, yangi bir tashkilot qurib chiqdi. Qurilishdagi g'oya maqsadlari va vaziyatning taqozzosiga mos holda tashkilotning ismini Sharqi Turkiston Ma'arif va hamkorlik jamiyati deb bekitdi. Mahsum Hojim o'zi bosh nozirlik vazifasini ustiga olib, jamiyatning g'oya maqsadi, xizmatlarining nishoni va harakat mezonlarini tuzib chiqdi. Moddiy va ma'naviy jihatdagi butun to'salg'ularni yengib, qiyinchiliklarni hal qilib, xizmat sharoiti barpo qilishda muhim rol o'ynaydi. Marhum oxirgi tiniqigacha Sharqi Turkiston uchun nurg'un unutilg'isiz xizmatlarni qilib, muhojiratdagi xalqimizning qalbidan cho'nqur o'rin oladi. Vatanimizning ozodligi yo'lida parlagan bir umid yulduziga aylanadi. Marhum Abdulhakimxon Mahsum Hojim 2006-yildan toki 2016-yil vafot bo'lganga qadar 10 yil jarayonda Sharq Turkiston Ma'arif va hamkorlik jamiyati, Sutuq Bug'roxon nashriyoti, Istiqlol televiziyasi, Sutuq Bug'roxon ilm va madaniyat vaqfi, Sharq Turkiston o'limalar birligi qatorliq Sharq Turkiston jamiyatlarining qurilishiga o'zi bevosita yetakchilik qilgan. Mahsum Hojim jamiyatlarning har xil bo'lishini chechalang'uliq deb qaramasdan, balki har birisi o'z sohasi bo'yicha Sharq Turkiston xalqining ozodlik yo'lidagi bo'shliqni to'ldiradigan omil deb qaraganligi uchun nishon o'rtoqligi asosida har xil jamiyat va vaqflarning qurilishini qo'llab-quvvatlagan va o'zi boshchilik qilgan edi. Marhum bu alohidliklari bilan hammalarning qo'llashiga erishgan va qalbidan cho'nqur o'rin olgan edi. Ustoz Mahsum Hojim o'zining mo'l diniy bilimi va arab tilidagi ustun qobiliyatini joriy qildirib, islom dunyosidagi nufuzli zotlarga va atoqli diniy olimlarga Sharq Turkiston da'vosini anglatishdimi nurg'un tirishchanliklarni ko'rsatgan edi. Bu orqali Sharq Turkiston da'vosini islom dunyosida islomiy kimlikka ega qilishdan iborat davr bo'lgich to'kpisi, qiyomat kuni tarozi mezonga qo'yilg'usi va tarixga oltin harflar bilan yezilg'usi inshaalloh. Marhumning tuyuqsiz va sirliq o'limiga hech kishi ishonolmay qoldi. Bu na bir tush, na bir qo'rqinchli hikoya emas, balki dal echinishli fojia edi. To'limu afsuski, bu kun qahramonimizni, bir yo'lboshchimizni dushmanning suiqasdidan qo'g'diy olmaganligimiz uchun hijolatdan hammamiz yerga patgan bir kun edi.
Yüreklerimiz kan yığılavatkan, közlerimiz qarang'ulashib, intiqom o'timiz teximi kuchaygan bir kun edi. Ustoz Mahsum Ajim Sharq Turkiston xalqining diniy e'tiqodini qo'g'dash, asoratdan qutulib, hur ozod yashashi uchun kurash qilishni o'zi uchun sharaflik xizmat, e'tiqodiy majburiyat, savobliq ibodat deb qaragan. Zolimga qarshi beshini egiz ko'tarib maydonga chiqqan marhum Mahsum Ajim Sharq Turkiston xalqining hurligi uchun muhim qadamlarni olgan va tavranmas asoslarni solgan xalqning umid yulduzi edi. Mahsum Ajim bilan 20 yillik jarayonda har xil shaklda illiqligi, do'stonaligi, samimiyati, sovuqqon temkinligi, shafqati, yani tedbir mudabbirligi, tedbir hikmetlik qadamlari, tushunchaları yalğız mağalam emasmi şu davoyimizga, cemiyetimizga buni olqib chiqib umumiylik Sharq Turkiston davosiga bergan ijobiy ta'sirining bugun yashayotimiz deb bilaman. Bugun bizning hayotimizda şu tashkiliy an'anadimi chet eldagi muhojiratdan buning Mahsum Ajimninki tuhfasi şu izlarini chunqur o'rin olganligini ko'ryapmiz biz. Ailenin işlerine pek köngül böletti. Hatta bizninki en küçük oğlumuz keseldi. Aşıballa bazen keçilikleri şıklar fakat uxlatmaydı. Bazı vakit bir iş gün ben uxlatsam, onun için keçinsiler uxlamadığımlar ben uxultay dep öz uxul tuttu. Fakat esim çıkmaydı bir kıtım şu ömürden geldi. Şam bilen geldi. Ben uxultum ha dep baş bir keç uxlamay aşında. Balım bir çıkandı ki oysuluk bekçe pavuk kitipti. Öyle töteylem boğan tikin. Her birimiz bir gündün uxultayla, kışıda bir gün birsiniz banda yasak bekçe pavmaydı olmasıyla. Micazi yok adam tıkımıqnin bu kitişler de şuna kıp ketkendi. Maballa küçük vaxtlarda, mesela Ömer baldı küçük vaxtlarda, hatta bir jündürtqa iş bolsu mu, öz kılattı şu. Mine vaxtim yesimen bu mayqas öz kılattı. Hatta bir çapının tügmüsü sükülep kessi mu, bu mübalık kılatmayma, özü kadar kılattı. Jığını nerede, jığını jipini açık bırakmama özüm kadayma de başta kılattı hem de. Ailenin işlerine, mesela ballarını ekildi, pişanları soyup, çoğun kızımızdı mı da pişanları soyup, başlarını silap, başta kıp koyat. Rahmetlik dadam bana nispeten iki ağız kelime bilen xulasalab onu biraz açık doğru kıldı. Bana nispeten iki nasiydi. En köp iki nasiydi. Hem mehribandı hem taleplendi. İki hususiyet. Bir dadı da tepilayotgan hususiyetning ikkinchisi dadamda tepilatdi. Hem taleplendi hem mehribandı. Mahsum Ajim Sharq Turkistonliklar bo'ladi ekan, mu'min musulmon bo'ladi ekan, Uyg'urli bo'ladi ekan, hamma odamni yaxshi ko'radigan, hamma odamni bir ittifoqlashtirishni orzu qiladigan, ajoyib cho'ng bir orzu, umid, bir plan egasi edi. Mahsum Ajim o'zininki olim bo'lishi bilan birga yana o'zininki Allah aldida naqadar bir kamtar bir shaxs ekanligini ifodalashga har faoliyatda, har ko'rishganda buni isbotlab turadi. Mahsum Ajim men haqiqatan inson o'zining dadasini bek yaxshi ko'rdi. Bu bir cibillet, insanın Allah'ın insan fitratiga qo'ygan bir cibillet yani insan hem şer'i jihatdan insan uchun bir ota-onasidan yuksak bir narsa bo'lmaydi. Sevgi rahim nuqtai nazardan qaragan chog'da inson ona dadasiga bek bog'liq bo'ldi. Ammo lekin men bilmayman, men dadam vafot qilganda ma'lum muddat nihayat qayg'urib yig'lab yoki perişan bo'lgan bo'lsammi, zamanning o'tishi bilan yarimiz to'liqlanib normal hayotga qaytib inson dunyoda shunday yashaydigan bo'lgandan keyin normallashib ketgan, ammo Mahsum Ajim vafot qilgani 1 yil bo'ldi, faqat biz normallashamadik. Men buni haqiqatan o'ylayman. Hozirmi Mahsum Ajimning zikri chiqsa, gelimga bir narsa turib qoladi. Jig'i tutadi.
bir xil yetimlik his qilimi aytdi. Bo'lmasa kundelik ishda Allohning taqdiri bilan, Allohning inoyati bilan, destekleşi bilan, Allohning ta'yidi bilan işlerimizni yaxshi qilib ketyapmiz alhamdulillah. Her kıtım seferge çıkmakçı bolsa, şu balalarını çakırıp ekilip kışığa. Masilenin ananla. Meni narazi qilib qo'ysanglar, men kechirib o'tishim mumkin. Şu anamni narazi qilib qo'ysanglar, men faqat rozi bo'lmayman. Anam nima desa, deganini qilasizlar deb boshida anamga yaxshi qaranglar. Nima lozim bo'lsin, akab biringlar deb tarbiyani qilib ketadi. Ailede yanında toplu ibadetke ehmiyet veretti. Her ettigini bolsa, emmeyle bomdatını yenip kirgendin ki emmeyle oturup ettigenin okuyduğun zikrini okuyorduk. Her birimiz birden duanı okuyorduk. Sıra boyunca. Ahırda öz dua kıp birdi. Anın hep dedi bir gün. Bazı Absalam Karim'ne, bazı Ömer'ne sen bilginin ne? Bir kısa bir hadis bolsa bu sözler şunu anlatkan şunu nemi düşendim. Dep başta sözlükül salattı. Men bilip dadam saat 4'ning mobaynida, ya'ni bomdoddan 2 soat burun o'ynab ketib oldi. Davomli. Yilning har qanday vaqtida og'rib qolgan vaqt uning mustasno. Sog' salomat bilan bo'lsa, bomdoddan 2 soat burun zadi o'g'inib ketib oldi, ibodat bilan namoz o'qiydi, Qur'on o'qiydi. O'sha o'tirib o'ldirmay, jang ovoz bilan o'qiydi Qur'on. Unda avazsiz Qur'onni asosan degdek o'qiydi. Biz alayda so'roq kirib qolsa, uy ichida Qur'on o'qisa, ovozni barcha qo'yib o'tib, alayda tajvid bilan. Tajvid qoida, alayda riayqonatda o'qiydi. Kunlik shaxsiy ibodat degan sanoqda mening aqlimga kelgan bu. Uning sirtida darslar desak, dadam asosan hozir qadar kunduz vaqt ders berganini men bilmayman. Ko'pincha vaqtda shu namoz bomdoddan burun. Biz Peygamber Aleyhisselam'ın hadisiga müracaat qiladigan bo'lsak, kimki Allah uchun kamtar bo'lsa, Allah onun derecesini götürüdü degan hadisga asosan bu yerda biz bunun namoyandasini bu ustozimizningki shaxsiyatida ko'rgan bo'ldik. Kemterlik bu ustozimizning mening amaliy o'rgangan amaliy ta'sir qilgan bir axloqlardan birisi. Dini zat, vatanperver, kemter, yüzünü davaga atıgan. Şununla yağmay, yorulmay, şu ballarını terbiyeleymen de yüzündeki vakitlerini, köpünce vaktini sarf kılgan. Onundan başka yalnızla bu dini kesimdeki ballar bile emez. Kağan misalga ziyalılar, kağan liberallar dek, müşündak demokratlar dek, müşündak uygu ballarıma çerke kapkınıma yok. Ve kulağıma yine ilip, kulağıma imkan boğulacak, kulağa bir yol gösterip ya da dava için kandak bir hemkarlık yolunu izleş diyendek. Misalga meni yaxshi ko'rabdi. Şunaşka bazen de şu gaplarni aytadi. Bizningki dini alimlarimiz başka fen hakkında bilgisi kam. Başka fende okuganlar dini malumatı kam. Eğer de bular bunda ortaklaşkan olsa ya ki dini kesimdeki ballar fennimi okugan olsa ve şu fenni okugan ballar dinini mi ancak okugan olsa bu yaxşı bo'ladi degan tek bir göz karışım var. Bu kagan bazı dini zatlarla o'xshamaydigan bir göz karışım. Şunaşka bu Doğu Türkistan meselesi kelgan chog'da yalnızla bir dini bir hareket bilemez. Şundakla hani ve kagan bilim, akıl bu yollar bilemez. Davaga bir tövbe kuşunun bir yolunu istedim. Ve bunun için nurgun haklarga tavsiye bergen, nurgun adamlarga terbiye bergen. Ularning qo'lidan yetlab to'g'ri yo'lga
yetlab mangan. Ama baldır ketip kaldı. Yani benim menden bir yaş çoğunken hem de o Allah'ın ki istigine biz diyemeyiz ama eğer de kalgan olsa belki tekimin çıkarak bir hizmet bergen buladı. Allah yatkan yerine cennet olsun. Her adamga öz layıqda muamele kılıtındı. Yani küçük, çoğu. Ya hafif kalmaydı. O adamın bir alaydığı, bir adam o adamın üstüne bir gap kıldı ya anlattı. Hiç gap kılmayın aşırında. Aşı vakırışıp kalsın, iş kanla iş bulmağandaki dek, aşı devamlılık aldığı karıp mağdığan, onda bir kendi yeni valıdığan, aşında bir iş yoktu. Devamlılık aldığı karıp mağdığan bir adamdı bu. Hem ahlakımı ve kemter, yani cık işlerindeki özü de yüzem pişkademem büyük bir adım boğandıkken, mesela adette iman buluş meselesi de mi? Unutmaydı bu adam. Yüzdün neymi adamlar ki selib olsa da başka adam yüz bulmaydı kanıtı. Mesela dernekning bir işi dese ya maballık randevu ağan doktorxana bir yak bardığa iş bolsam yok men dernekning iş çıkmasam olmaydı o dep şuna gitti bazı aşağıda ehtimsizler dernekning iş tügep dernekning iş qanmağa vaqtda bizning işimizga mangala dep bir qitimda aşağıda degendim desem rasmo dep desem elhamdülillah dep ketken. Elhamdülillah men ko'nglimda aşında o'ylaytdim. Özümün şahsi işimden umumның işini birinci orunda qo'ya alsam deb. Ama başqa adam degan bo'lsa ishonmaydim. Başqa adam degan bo'lsa xoshamat qildi deb o'ylab qoldim. Sizlar xoshamat qilmaysiz. Elhamdülillah agar ashta qila olgan bo'lsa deb shunda nim qilib ketgandi. Maqsum Hacım elqibek cesaretlik. Men hayran qalatim Maqsum Hacımni elqi. Ya o'ziga deytim ya sizlarni faqat bir g'amsiz o'xshaylasizlar deb endi chaqchaq qilib qo'ydim. Hiç karları yokken bir işte desem ahmak kellerim g'am qiysalarim bo'ldigan ish bo'laverdi ki endi bakaga var oldu deb o'tib ketdi. Şuna nurg'un qiyinchiliklar va biz tasavvur qilg'isiz ba'zan şu davo yo'lida mayli moddiy masalalar bo'lsin, mayli tashkilotlar orasi, mayli bizga kelayotgan tahdidlar, xavfli ahvollar bo'lsin, Maqsum Hacım'ın hakikaten aramızda bo'lishi pek çoğun iş yaptıkken şundan meselede Maqsum Hacım tasavvur qiyğısız bir cesaretlikti, tasavvur qiyğısız bir ümit var qaraytı hem menasiga. Yani Maqsum Hacım'ın hayatındaki hem menasi yani unutulmaz izi var bizde. Yani her bir sohbetimiz bugün yo'qotgandikin, aramızdan ketgandikin o'ylaydigan bo'lsak, hem menasi unutulmasken bizga. Maqsum Hacım'ınki sohbetleri, dostluğumuz, yani Maqsum Hacım bo'lgan sorunda hiç kimni yomonlayolmaydi. Hiç kimden ayrılanmaydıgan, hiç kim bilen tallası okşanmaydıgan acayip bir şahsiyetten de. Bunu bugün hukuktuk hem de. Yani, Maqsum Hacım yani aşında bir mesela bir yoğun bir ciddi mesele kriz 7-8 adam 10 adam oturup 5'ini tatlap hap oluşup tavlap bu qanda qılamız deb Allah'ta vakıf kesin Maqsum Hacım külüp oturup çirip hal qilib qo'yib chiqdi. Bazı narsalar fiilen hal olmagan bo'lsa-mu, mangimizni hal qilib qo'ydi. Mangimiz rahatlab qoladi. Hal bo'lgandek bir to'yga kelib, shukulab bir mezgil sakin o'tadigan qilib qo'ydi bizni. Maqsum Hacım hem de bu muhaciratdaki Uygurlar asmındaki bir yıldız hem. Yıldız bo'lganda mı? Tangdaşsız bir yıldız. Ümmet bu Maqsum Hacım'ın yo'qotishi bilan çoğun bir ziyan tattı. Ama Allah subhanahu wa ta'ala hammaga qodir. Maqsum Hacım'ni bizden yaxshi ko'rib o'zining dargohiga olib ketdi. Lekin Maqsum Hacım'ninki qilgan so'zlari bo'lib birlik, barobarlik, ittifoqlik, zerikmay, terikmay xizmat qilish ruhi bizda yetildi inshaalloh. Biz bu shu yo'lda mayli g'oyamizga yetalayli, yetanmayli, mush yo'ldan taymay, chatlamay mangimiz inshaalloh. Bu bizningki birdan bir hayot nishonimiz. Allah subhanahu wa ta'ala Maqsum Hacım kamninki yatgan joyini jannat qilsin. Qabrisini jannat bog'chilardan bir bog'chi qilib qo'ysin. Oil tavobatıga sabr ato qilsin va Maqsum Hacım bilan yo'lni bo'ylab mangan qarindoshlarimizga g'albu nusrat va shu yo'lda minishga nasib qilsin.
Ben şu Mahsum Hacim bilen 85. yılın şu kağılıkı verip okuyayım dep bağa vakti şu çağda tanışkan. O adam şu çağda tatip bana bir tesir kılan işleri vardı. Yani hazır kadar o şu vefat olup ketken kadarına aytacak. Şunun içinden o adam dersini ait uptan şunu doğan yani ait uşar zirek bir adam etti. Şu çağda bizge dersini o adam muzakir kıp verdi. Başkerem Kariye, Yimit Kariye ondan başka gümrük bir kança ya da sabahdaş ballavatı birge şu Mahsum Hacim Kan'ın ünlü yenideki Dönköl Mescidi deydik. Şu mescitteki içinde kalıptık şu çağındaki yüzüde şer'i akaidinde sepini okup şunu pek gerekli müzakere kılıdık. Şu şahide başlanılan. O adam şu dersini nail uptan düşünüp düşengendeyken düşendürüştüme nail uptan düşendürttü. Şu çağda tatip bu adamdaki ahlakı nail kemter uptan şu çağda tatip Allah'a hem okuş hem okutuş işini devamlaştırdı ki. Aştırmalar diyetqa vaqt tuturmuq yoqlap basaq. Allah'a şükür qılыңlar. Mesela men dinning xizmetini qilman deb şu xizmetde turmuş yetip qaldım. Nurgun adamlar başqa bir o'g'irlik, bulamchilik, qaraqchilik degandek müşta ishlar bilan ba'zilar shundoq cho'ng olim bo'lsa-mu, ba'zi axloqsiz ishlar bilan shunda turmuq kirib qolgan nurgun adamlarni ko'rdim. Allah'a bek şükür qildi. Bizler turmuş yetip zalimning zulmini chekayotgan bo'lsak-mu, yani biz haqning ustida turib müşta zulm chekyapmiz deb boshda deb chiq tasalli berdi. Hamjiq vaqtlarda shunda deydi. Mening sabdoshlarimning hammasini digide Xitoy itvetdi. Ölüp ketdi, biz Xitoyning qo'lida shahid bo'lib ketdi. Mening bu jinim Allah yo'lda qolib qolgan jon. Men mush jinimni shu Allah meni shu saqlab qolganlikning badaliga men bütün mushini men din uchun, millatim uchun atadim deb ashta deb qilib ketdi. Bunimi bizlimi yani qilvatgan ishlar yaxshi bo'lgan tikin deb yani qo'llab, quvvatlab, aqs surib destek ola başta qildik. Bu ümmet, bu millet çoğu üstüde durup imanını saqlashga majburlanyapti. Uyg'unaylik qarindoshlar. Qumdek chechilib ketgan kuchimizni birlashtirayli. Merhum Mahsum Hacim başlagan yo'lda tavranmay mangsaq, hamon bir kuni xalqimiz hurlik ozodlikka erishib, hammamizning yuzi kuladigan kunlar kelgusi inshaalloh. Janobi Allah merhum ustozimizga rahim shafqat va mag'firat ato qilg'ay. Bizlarga ustozimizning xizmatini qolgan yeridan davom qildiradigan tavranmas ruh ato qilg'ay.